Ya assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli kanalim obunachilari. Aziz do'stlar, bugun 11 dekabr hafta kuni yakshanba, biz Surxondaryo viloyati Qiziriq tumani Qiziriq jahon mol bozoridamiz. Aziz do'stlar, uzoq tanaffusdan so'ng mana ko'pgina obunachilarimiz yog'och chiptalar narxlarini so'ragandi, qurilish materiallar narxlarini. Mana syomka qilib boshladik do'stlar. Aka assalomu alaykum. Nech puldan aka bu kuruklar? 6 metrlik 10'liklar 280 bin son. 6 metrlik 10'lik ha? Kuruklar. 280 bin son donası ha? 10'lik. 12'li 13'likler 300 bin. 12'li 13'likler kaysa bu kaysa? Bana kadar bana olur 15'likler. 15'lik bilir ha? 15'likler var ha? 15'likler. 350'likler 340'lik ya. 350'lik son 340'lik. Karan bundaydı ha? Nima deydi? Bola deyin narximi şu? Ko'pgina kelardi, narsa qarab, soniga qarab. Qarang, bunday edi, arzon narxda aytayapti ko'pgina narxlarga. Syomka qilganimizda qurilish material narxlarini kelgandan keyin qimmat narx ko'tarib aytayapti-da, keyin bu sizga ham minus, menga ham minus bo'lyapti. Shunaqa bo'lyapti. Keyin qaysi yana aka? 115 ga 5 plusovoy 15 ni qalimi? Plusovoy. 15 ga 5 ha? 15 ga 5 qalimda. 190 ming so'm, 185 ming. 190 ming so'm aytilishi. Aytilishi 185 ming. Uzunligi 6 metrlik, ha? Ha, uzunligi 6 metrlik, 15 metr. Plusovoy deyiladi. Plusovoy, ha? 12 lik. 12 lik, ha? Plusovoy, ha? Ha. 80 ming so'mdan donasi 6 metrlik, 12. 6 metrlik, ha? 75 ming beradi. 75 ming so'm, 80 ming so'm aytilishi. Ha. 12 ga 10 ga 5 liklar ha. Uzunligi 6 metr. Uzunligi 6 metr, 140 so'm. 5 ming o'tamiz, 35 qilib beramiz. 10 ga 5 toza plusovoy. Ye, chechak keling. Qarang, bular az buni az mana o'sha nima qildik-da? 12 ga 5 plusovoy. 100 bular 50 ming so'm, 145 ming. 150 ming so'm, 145 ming kelishtiryapsiz. Ha. Haydi yaxshi ko'chirib ol. Yaxshi, xudoga shukr, ko'chirdik-da. Endi birodan chiqib qoldim mana. 14 ga 4. 6 metrlik yuqasi, ha? Yuqasi. Ko'chirib endi bayramda bu yerda 128 ming so'm 125 ming berasiz. Ha? 12'lik. 12'lik, ha? 12'lik 11 ga 4 deyiladi. 12'lik 11 ga 4, ha? Minusovoyda mi? Minusovoy, ha? Narxi 100. 10 ming so'mdan 105 ming qilib beryapti. 5 ming qilib beryapti. Ha, ketdik. Bular bor. Ha. 11 ga 4. 11 ga 4 metrlik lagalga boshlar. Lagalga boshlar. Lagalga boshlar. 80 ming so'm, bular ham shu 75 ming so'm. 75 ming so'mga berasiz kelishtirib. Bo'ldi, kuruklu bor. 4 metrlik. 4 metrlik kuruklu. Mana bu 15 lik. Qalinligi 15. Qalinligi 15, ha? 4 metr. Uzunligi 4 metrlik deyilar, ha? 200 ming so'm. Yangi yil nimasiga 12 ming so'm. Yangi yil aksiyasi, ha? Yil aksiyasi. Bu nech puldan? Bular 170 ming so'm, bilam shu. Yangi yil aksiyasi shu. 120 ming so'mlar, 120 ming so'm deyasiz. Bu metr nimalar? Kuruklar. Kuruklar kesilgan metrovka. Ha, metrovka. Kesilgan. Kesilgan. Ha, mana bu. Bu sonda kesilganlar 6 metr bek bor edi. Kesilgani 1 metrlik 6. Qancha? 30 ming so'm. 30 ming so'm. Donasi 30 ming. 10 lik. Ha, 10 lik. 10 lik 10 ga 4 qilaman deb yuqorimasi 4 metrlik. Ha. Bular ham shu. 75 ming so'm, 70 ming beradi. 75 ming so'm. Shipirni ko'rsatdim, qarang. Qanaqa shipirlaringiz bor aka? Mana shu bo'lmasin. Ha. Nomi nima bu aka bu shifrda? Toshkent Ohangaron. Toshkent Ohangaron. Nech pul narxi? 55 ming so'm narxi. Nech so'm o'tamiz? 54 ming qilib berasiz. Bularcha aka. Bu shu. Ikkalasi ham bir xil bir xilda. Bittasi bu 58 ming, bittasi mana 58 ming so'm bunisi. 58. Nomi nima? Olma, Toshkent Olmaliq dik, ha? Toshkent Olmaliq. Toshkent Olmaliq. Narxi nima zo'r uchun? Bilam shu 1000 so'm o'tiladi, 57 qilib beraman. 57 qilib berasiz. Ha. Urush materialim shu bo'ladi. Ha, endi aka telefon nomerini aytamiz. Ha, 90 lik. 378 02 25. Hal akamiz telefon nomeriga bog'lanasiz do'stlar. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Hal akamiz. Ko'rsatib turaman. Nima bo'ladi?